Ahmad Xoji Xorazmiyning virtual qabulxonadan olgan javob xatida sizga O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining 1996-yil 21-noyabrdagi 408-raqamli qarorining 19-moddasi asosida, ya'ni milliy xavfsizlik yoki jamoat tartibini muhofaza qilishni ta'minlash manfaatlari yo'lida O'zbekiston Respublikasiga kelishingiz rad qilinadi deb yozilgan. Bundan oldin ayni mazmundagi rad javobi olimning Xorazm viloyatida istiqomat qiladigan o'g'li Oybekka viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Sadullayev imzosi bilan ham kelgan edi. Ozodlikning Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasidagi manbalarining aytishicha, O'zbekiston vatandoshi Ahmad Xoji Xorazmiy O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatidan berilgan ro'yxatga asosan O'zbekistonga kiritilmasligi haqida yaqinlariga rasmiy maktub yuborilgan. 2005-yilda Toshkent shahar hokimiyati binosi oldida ishdan bo'shatilganidan norozi bo'lib piketlar o'tkazgani ortidan ta'ziqqa uchragan Xorazmiy o'sha yilning o'zida Britaniyadan siyosiy boshpana olgan edi. Joriy yil sentabrda O'zbekiston rahbari o'limi ortidan Shavkat Mirziyoyevning iqtidorga kelishini Ahmad Xoji Xorazmiy ijobiy o'zgarish deb o'ylab, virtual qabulxonaga ariza yozdi. Ahmad Xoji o'z arizasiga xorij radiolari orqali Shavkat Mirziyoyevni maqtab gapirgan suhbat matnini ham ilova qilganini aytadi. Mana o'shandan Ozodlik radiosida boshqasida kirgan chiqishlarimni o'sha yerga ilova sifatida qilganman. Bu bir. Ikkinchidan, men hech qachon muxolifatchi bo'lgan emasman. Muhtaram Shavkat Mirziyoyevdan vatanim O'zbekistonga qisqa vaqtga borib kelishga izin berishini so'rab murojaat qildim. Murojaatda vatanim rahbariyati va siyosatini qo'llab-quvvatlaganim aks etgan hujjatlarni, xususan Ozodlik radiosi orqali uni maqtab gapirgan suhbatlarim matnini ham ilova qildim. Yoshim 70ga yaqinlashgani, 3 marta infarkt bo'lib, yuragimda amaliyot o'tkazilganini ham yozdim. Maqsadim qisqa muddatga O'zbekistonga borib, yaqinlarim bilan vidolashib kelish. Bu iltimosimga rad javob berishdi, deydi Ozodlik bilan suhbatda tuproqshunos olim. Masih O'zbekistonga kiritilmasin, uning O'zbekistonga kiritilishi xavf-xatarga, O'zbekistonni xavf-xatarga duch keltirishi mumkin degan nima bo'yicha qilganmiz. Keyin men Mirziyoyevning virtual qabulxonasiga iltimos qilganmanki, bu to'g'risidagi men to'g'rimdagi u aytilgan gaplar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Men O'zbekiston uchun hech qanday tahdidga nima qilgan odam emasman. Avvalam shunaqa bo'lmaganman. Shunga yordam so'raganman. Xuddi shu odamlarning o'zi yana shu javobni qaytarib yuborgan menga. Javobda nima deyilgan? Javobda shu mana Milliy xavfsizlik xizmatining yozgan xatiga asosan sizni nimaga kelishingiz rad qilingan deb, O'zbekistonga kelishingiz rad qilingan deb. Siz mana bu o'zingizni Mirziyoyevga, Shavkat Miromonovichga bo'lgan mehr muhabbatingizni bir isbotlab bir narsa yubordingizmi elchixonalarga? Ular biladimi sizni nuqtai nazaringizni hozir? Elchixonaga ham Mirziyoyevning virtual kutubxonasiga, nima qabulxonasiga Men shu hamma masalalarda yuborganman. Qishloq xo'jalik fanlari doktori, O'zbekiston Fanlar Akademiyasining sobiq a'zosi professor Ahmad Xoji Xorazmiy Xorazm viloyat hokimligi agrosanoat majmuasida va boshqa hukumat tizimlarida ishlagan. 2005-yili ishdan bo'shatilganida norozilik piketlari o'tkazib, ishga tiklanish maqsadida tadbirlar o'tkazgan va buni ortidan ta'ziqlarga uchrab Britaniyadan boshpana olgan edi. O'z vaqtida bizning mana shu O'zbekiston hukumatining qishloq xo'jalik sohasidagi siyosatiga ham oppozit bo'lganmanda. O'zbekiston bosh vaziri virtual qabulxonasiga muxolifatdagi Birlik xalq harakati partiyasining shu kunlarda Daniyada istiqomat qiladigan faoli Akbarali Oripov ham O'zbekiston pasportini yangilash uchun murojaat qilganida rad javob olgan edi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi vakili Egamberdiyev imzosi bilan kelgan rad javobini o'zining Facebook'dagi sahifasiga qo'ygan siyosiy faol javob keldi. Umidim chilparchim bo'ldi deya yozdi. Parchim